saylovda ovoz berish huquq va burch. AQShdagi yuzlab kompaniyalar rahbarlari o'z ishchilarini ovoz berish kabi fundamental huquqidan foydalanishga undayapti. Yo ishga, yo saylovga borish kabi tanlov bilan yuzlashish to'g'ri emas, deydi Patagonia kompaniyasi so'zlovchisi JJ Huggins. Kiyim-kechak va sport anjomlari ishlab chiqaradigan bu kompaniyaning AQShda taxminan 2000 xizmatchisi bor. 2016-yilgi prezidentlik saylovida ularga pullik dam olish kuni berilgan edi. By doing that, bunday qarordan maqsad shu ediki, xizmatchilarimiz saylov kunida chiqib ovoz bersin. Bundan muhimi yo'q, deydi Huggins. Patagonia o'zini ijtimoiy o'zgarishlar qilishga bel bog'lagan kompaniya deb ta'riflaydi. AQShdagi saylovlarda ishtirokni oshirish uchun yana qariyb 600 biznes bilan hamkorlikda ovoz bering degan tashabbus bilan chiqdi. I mentioned Walmart, we also have Target. Best Buy, Visa, Walmart, Deloitte, Target, Best Buy, Visa, Deloitte, JP Morgan Chase, Twitter, Uber, Lyft. Bu bizneslarda qancha odam ishlashini bir tasavvur qiling. Biz boshlagan tashabbus natija beradi deb o'ylaymiz, dedi JJ Huggins. We're going to have a far larger impact. Amerikada saylovchilarning 35% ovoz berishga chiqmasligi sababini ish jadvali bilan izohlar ekan, xususiy bizneslarning bunday tashabbuslari albatta muhim. AQShda saylovlar azaldan haftaning seshanba kuni o'tkaziladi. Ishchilarga saylovda qatnashish imkoniyatini berishda kompaniyalarning roli muhim. Ular fuqaro faolligini oshirishda o'z brendi va platformasidan ham foydalanishi mumkin, deydi Nora Gilbert. Vote.org tashkiloti ovoz berishni osonlashtirish yo'lida kompaniyalar bilan hamkorlik qiladi. Ish bilan bog'liq to'siqlarni olib tashlash. Saylov haqida xodimlarga ma'lumot ulashish yo'nalishida ishlaymiz, deydi Gilbert. Facebook kompaniyasi 4 million odamga saylov uchun ro'yxatdan o'tishga yordamlashishini bildirdi. Registratsiya, pochta orqali va erta ovoz berish bo'yicha ma'lumot ulashamiz, deydi Mark Zuckerberg. Uber taksi xizmati esa o'z haydovchilariga 3 noyabrda dam olish kuni berishdan tashqari ilovalari orqali saylov haqida ma'lumot tarqatish, saylovchilarni transport bilan ta'minlash va navbatda turganlarni ovqatlantirishni rejalamoqda. Nora Gilbertning aytishicha, amerikaliklarni ovoz berishga undayotgan va buning uchun sharoit yaratib berayotgan sanoqsiz bizneslar borligi quvonarli. Oxirgi prezidentlik saylovida qatnashmagan 100 million fuqaro bu gal ovoz berishini istaymiz. Ishtirokka to'siq bo'layotgan omillarni aniqlash va bartaraf etish dolzarb vazifa. Bu ish kelasi 100 kunda bajarilishi kerak, deydi vote.org tashkiloti vakili. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.